shu vaqtgacha bo'lgan videolarimizda biz sizlar bilan htmda sodda tushunchalar bilan tanishib ulgurdik demak bugungi videoyimizdan boshlab biz sizlar bilan htmlda murakkabroq bo'lgan tushunchalar teglar bilan tanishishni boshlaymiz mana shu teglardan birinchisi link tushunchasi ya'ni link havola degan ma'noni anglatadi html haqidagi bizda boshlang'ich tushunchalar mavjud html nima ekanligini bilamiz html hypertext markup language degan ma'noni anglatadi ya'ni o'zbek tilida gipermatnli belgilash tili demak belgilash tili bu albatta teglar bilan ishni amalga oshirishimizdan dalolat beradi lekin giper nima degani ya'ni hyper so'zining o'zi asl ma'nosi nima bu Tim Berners-Lee degan insonga borib taqaladi ya'ni mana shu tarix va bu yerda tim Berners-Lee ni ko'rib turibsiz u seren tashkilotida tadqiqotchilar o'z ishlarini o'zaro bo'lishishi uchun ilk brauzerni ixtiro qilgan inson ya'ni brauzerlar yoki aytaylik o'sha vaqtlarda bir matnni bir so'zni boshqa so'z bilan bog'lash uchun giper havolalardan foydalanilgan ya'ni giper so'zi mana shundan kelib chiqilgan aytaylik buning tarixi orqali ya'ni birinchi navbatda html hosil bo'lgan html ya'ni birinchi navbatda brauzerlar hosil bo'lgan brauzerlardan so'ng html va shu kabi tushun tushunchalar paydo bo'la boshlagandan so'ng barcha tushunchalar o'zaro hayper so'zi bilan bog'liq ya'ni giper matnlar aytaylik giper havolalar va aytaylik so'zlarni so'zlar bilan bog'lash va ularni boshqa oynada ochish uchun albatta giper havolalardan foydalanishimiz kerak bo'ladi linkning asosiy vazifasi ham ya'ni havolalarning asosiy vazifasi ham bizda bir so'zni boshqa so'z bilan yangi bir oynada bog'lab berishdan iborat ya'ni bu yerda biz ya'ni mana shu buyruqni bugungi videoymiz o'rganishga harakat qilamiz bu buyruqni qanday amalga oshiramiz deyishingiz mumkin ya'ni bu yerda biz qanday buyruqdan foydalanamiz bu yerda biz demak mana bu pi tagining tepasida amalga oshiraylik bu yerda link tegi bilan amalga oshiramizmi yo'q albatta ya'ni link degan tagning o'zi mavjud emas lekin bu yerda bizda a degan tag mavjud ya'ni ankor anchor degani langar degan ma'noni anglatadi agar ahamiyat bergan bo'lsangiz kemalarda qandaydir masofalarda to'xtash uchun langar tashlanadi va xuddi shundan ya'ni andoza olgan holatda mana shu dasturlashda ham shu tushunchani kiritishgan ya'ni langarlar orqali aytaylik so'zlarni bir biriga bog'lash ankor tushunchasi demak ankor tushunchasi ya'ni a tagi orqali amalga oshiriladi a tagi bizda havolalarni hosil qilayotganimizdan dalolat beradi bu yerda biz istalgan bir matnni yozishimiz mumkin aytaylik html tarixi deb yozadigan bo'lsak mana ko'rib turganingizdek html tarixi haqidagi ma'lumot ya'ni biz agar mana shu havolaga bosadigan bo'lsak yangi oynada html tarixini kuzatishimiz mumkin lekin shoshilmang hozircha bizning havolamiz ishlamaydi chunki hali biz unga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni kiritmadik demak bu yerda biz anor tagining ichida bizda havola hosil bo'lishi uchun bir atributdan foydalanishimiz kerak bo'ladi bu atributning nomi hr deb nomlanadi ya'ni hrf mana ko'rib turganingizdek ya'ni h so'zi sizga tanish ya'ni bu hyper so'zidan kelib chiqqan ya'ni bu bu ham hyper reference ya'ni giper aytaylik uh, uh, ni o'zbek tilida menimcha qo'llanma yoki manba degan ma'noni ma'noda tarjima qilsak bo'ladi va bu degani biz giper mana shu yerda bir havolani agar uh, biz beradigan bo'lsak biz uh, mana shu matnni havola bilan bog'lagan bo'lamiz aytaylik vikipediyadagi mana shu havolani men joylashtirdim mana ko'rib turganingizdek endigi navbatda mening mana shu havolamning mana shu matnimning rangi o'zgardi u ko'k rangda ifodalandi va ostida mana shunday havola belgisini bildirib turadigan holat yuzaga keldi ana endi buni oddiy matndan biz ajrata olamiz ya'ni bu havola ekanligi bilinib turibdi videoni shu joyda to'xtatib turing va havolaning ustiga bosib ko'ring u sizni yangi oynaga olib o'tadi o'ylaymanki natijani ko'rdingiz ya'ni yangi oynada sizga HTML tarixi bo'yicha ma'lumotlar hosil bo'ldi albatta bu vikipediyadan olingan va mana shu havolaga agar to'xtaladigan bo'lsak bu yerda havolamiz HTTPS bilan himoyalangan ya'ni HTTPS ning H harfi nima anglatishini menimcha yaxshi bilasizlar bu hyper yana ya'ni bu yerda HTTP so'rovlari ya'ni mana shu tushunchalarning barchasi ham hyper orqali amalga oshiriladi ya'ni giper tushunchasi bu yerda ham qo'llanilgan demak uh, mana shu HTTP yoki HTTPS so'rovlar mavjud bizda HTTP himoyalanmagan https esa himoyalangan veb uh, saytlarning aytaylik uh, uh, ko'rinishi yoki mana shu uh, buyruqlari so'rovlari hisoblanadi demak bu yerda bizda domain nomi ya'ni domain nomi domain deyiladi Domain nomi Wikipedia ekan va u yerdagi bo'lim wiki html haqidagi ma'lumot bu yerda biz aynan uh, absolyut bo'lgan havoladan foydalanyapmiz ya'ni mana shu havolaning umumiy ko'rinishi absolyut havola deyiladi de. chunki biz bu yerda aynan vikipediyadagi viki degan bo'limdagi dege, html degan maqolaga murojaat qilyapmiz va bundan kelib chiqadiki bizning umumiy havolamiz qandaydir yangi domenga murojaat qilyapti o'zi aslida bu yerda agar vikipediyaning o'zidan boshqa ma'lumotni izlaydigan bo'lsak bu yerda nisbiy bo'lgan mana shu havola hosil bo'ladi bu ingliz tilida absolyut link va relative link deb nomlanadi ya'ni bu tushunchalarning farqi agarda siz aynan bir sahifada turib uning boshqa oynalariga murojaat qiladigan bo'lsangiz ya'ni bu yerda u faqatgina bir domenga murojaat qiladi faqatgina o'sha domenning ichidagi havolaga murojaat qiladi xolos bu bizda nisbiy havola deb nomlanadi demak ko'rib turganingizdek bu yerda biz havolalarni ya'ni hosil qildik hech qanday muammosiz bu yerda biz havolalarni ko'rib turganingizdek nafaqat bir oynada balki yangi oynada ham hosil qilishimiz mumkin mumkin bu yerda ya'ni hana academyning platformasida agar kod yozayotgan bo'lsangiz havolalar faqatgina yangi oynada hosil bo'ladi chunki han akademy platformasida biz har tomonlama chuqur himoyalangan dastur hosil qilganmiz ya'ni siz qandaydir to'g'ri bo'lmagan aytaylik saytlarga yoki virusga to'la bo'lgan saytlarga murojaat qilmasligingiz uchun albatta han academy platformasi o'zini himoyalagan va bu yerdagi barcha havolalar yangi oynada hosil bo'ladi ya'ni yangi oynada so'rov ketadi shuning uchun hozir <laughs> siz buni farqini bilmay qolishingiz mumkin lekin sizlarga yana bir atributni tushuntirib o'tib ketaman bu target deb nomlanadi ya'ni target orqali biz havolalarimizni yangi oynada ochishimiz mumkin bo'ladi aslida a tagini o'zidan foydalanadigan bo'lsak target atributini yozmaydigan <laughs> bo'lsak bizda havola o'sha oynaning o'zida ochiladi lekin target blank deb yozib qo'yadigan bo'lsak havola yangi oynada hosil bo'ladi natijani o'zingiz ko'rishingiz <laughs> mumkin o'ylaymanki natijani ham ko'rib bo'ldingiz endigi navbatda biz mana shu havolani qanday hosil qilishni unga kerakli bo'ladigan ya'ni havola hosil qilish uchun kerak bo'ladigan teglar va shu kabi tushunchalarni ulardan qanday foydalanishimiz mumkinligi haqidagi ma'lumotlarga ega bo'ldik demak bundan tashqari faqatgina biz matnlarga havola berishimizdan tashqari biz matnlar qo'shilgan suratlarga ham havola berishimiz mumkin ya'ni bu yerda agarda mana bu a tegini men olib mana shu pi ning eng so'ngiga qo'yib qo'yadigan bo'lsam menda mana bu surat ham ko'rib turganingizdek havola hosil bo'ldi ya'ni mana shu suratga bosadigan bo'lsak yangi oynada havolada html tarixini o'qishimiz mumkin bo'ladi demak bu yerda biz nafaqat matn balki matn qo'shilgan suratga ham biz havola berdik ya'ni biz buni ham uddalay olar ekanmiz bunday qilsa ham bo'lar ekan lekin bu yaxshi bo'lmagan uslublardan biri chunki bu orqali biz mana shu veb saytimizni biroz palapartish holatga keltirib qo'yamiz shuning uchun kerakli bo'lgan qismlarda havolalardan foydalaning chunki ko'pgina havolalar bo'lib ketishi ham foydalanuvchilarga noqulayliklar tug'diradi o'ylaymanki bugungi mavzu sizlarga tushunarli bo'ldi veb saytni havolalarga to'ldirishni boshlayvering